O'zbekiston va Xitoy o'rtasidagi hamkorlik aloqalari energetika sohasida ham kengaymoqda. Albatta, bu yo'nalishda Chin o'lkasining salohiyati yuqori. Mamlakatning Sian shahrida joylashgan birgina Longi kompaniyasi bugungi kunda dunyoning 150 dan ortiq davlatida faoliyatini yo'lga qo'ygan. Ushbu kompaniyaga tashkil etilgan press-tur haqida muxbirimiz xabar qiladi. Restoranın geldiği lokasyası Siyan şehri buldu. Şehirde en yirik 3 transformator zavodunun bittesi joylaşken. China X'nin Siyan'daki ştab kvartirasının özü 40 devlet bilan hamkorlik qiladi. Biz hozir transformatorlar ve elektrik qurilmalari ishlab chiqaradigan zavod China X'da turibmiz. Bu yerde en küçük 20 kilovoltlik transformatordan tortib en katta kuchlanishdagi 1100 kilovoltlik transformatorlargacha ishlab chiqariladi. Ko'rib turganingizdek, hozir bu yerde ish jarayoni ketmoqda. Kompaniya O'zbekiston bilan elektr jihozlarini, ya'ni bizga zarur bo'lgan transformatorlarni qolaversa, boshqa o'sha o'chirgichlarni va boshqa elektr jihozlarini yetkazib berish bo'yicha yaqindan hamkorlik qiladi va ayni paytda bu kompaniyaning qurilish bo'yicha ham o'ziga xos tajribasi bor ekan. Mamlakatimizda o'sha podstansiyalar qurilishida ham bu yildan boshlab hamkorlikni yo'lga qo'yilyapti, xususan Andijon viloyatida katta podstansiya qurishni aynan boshlashgan. Endi an-anaviy energiyadan muqobil energiyaga o'tamiz, ya'ni ikkinchi lokatsiyamiz. Quyosh energiyasining atigi 5% ishlatilsa, butun dunyo aholisining ehtiyojini qondirishga yetadi. Longi kompaniyasi ana shu maqsad yo'lida harakat qilmoqda. 2001-yilda asos solingan kompaniya quyosh panellari ishlab chiqaradi. Mahsulotlarining samaradorlik koeffitsiyenti bo'lsa 26.18% ni ko'rsatadi. Kompaniya dunyoning ko'plab shaharlariga mahsulotlarini eksport qiladi. Shu jumladan O'zbekiston ham uning bevosita hamkori hisoblanadi. 2022-yilda kompaniya daromadi salkam 18.6 milliard dollarni tashkil etgan. U Xitoy, Vietnam va Malayziya kabi mamlakatlarda ishlab chiqarish bazalari hamda AQSh, Yaponiya, Germaniya, Hindiston, Avstraliya, Birlashgan Arab Amirliklari, Tailand va boshqa davlatlardagi filiallari bilan dunyoning 150 dan ortiq mamlakat hamda mintaqasida faoliyat yuritib keladi. We saw our customer for more than 150 countries. Mahsulotlarimizni dunyoning 150 dan ortiq davlatiga sotamiz. Yaqinda prezident Shavkat Mirziyoyevning Xitoyga davlat tashrifi doirasida O'zbekistonda qayta tiklanuvchi energiya manbalarini transformatsiya qilish bo'yicha energetika vazirligi bilan muzokaralar olib bordik. Biz quyosh panellari ishlab chiqarishni mahalliylashtirishga yordam berishga tayyormiz. Bozorni, davlat tomonidan berilayotgan imkoniyat hamda imtiyozlarni o'rganib chiqdik va bu juda qiziq. Sizda katta ambitsiya bor va bu haqida energetika vazirligi mutaxassislari bilan yaqindan muloqot qildik. Menimcha bu borada O'zbekiston Markaziy Osiyoda katta salohiyatga ega davlat. Prezidentning o'zi bunga alohida e'tibor qaratgan. Biz xitoylik investorlar bu yo'nalishdagi ishlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlashga tayyormiz. Kompaniya O'zbekistonning Nishon va Qorovul bozor tumanlarida barpo etilayotgan quyosh fotoelektrostansiyalari uchun quyosh panellarini yetkazib bermoqda. Bu sa'y-harakatlar O'zbekiston va Xitoyning energetika sohasidagi hamkorligini yanada mustahkamlashga xizmat qiladi. Sarvinoz Ibrohimova va Nuriddin Qashshiyev Xitoydan O'zbekiston 24 kanali uchun maxsus tayyorlandi.